Нью-Йоркта плюслар етарлича. Кинодаги Нью-Йоркны сіз шу ерді көрішіңіз мүмкін. Нью-Йорк полиция ходымыге мұражат қыгенмен, өз машинасыге өткізген ва яқын ордеге руве деге емес, балки менге керекли боген манзілге алып борген еді. Бүтін дүнияның пүллары шу ерді. Бір саатке 15 доллар. Азады Нұрсайдываны ашуласын айтып, яни, сен болмасын башқасы деп, қошны ресторанын керіп, өші ерді беймалал өзіз хохлеген ауқатны ешізу мүмкін. Қанақа асаси 7-ті плюслар бар. Шақсан өзімге, нымы үшін Нью-Йорк жүдді ем яқады. Бүгінгі видеомызны мавзусы Нью-Йоркны ең асаси 7-ті плюслары. Бұндан бір неше ел алдын Нью-Йоркке мехбан болып кеген пайтымды. Юқ алып қойгандым, ва ұпайтты бүнде навигаторли, GPS-ли телефонлар йоғыды. Ва шының үшін Нью-Йорк полиция қадымыға мұражат қыгенмен ярдам сорап. Шында ұ мені өз машинасыға өткізген, ва яқын ордеге руве деге емес, балки менге керекли боген манзілге алып борген еді. Ошында білдім ке, Нью-Йоркта айнан полиция ходымларыны халқы болген яқшы мұнасабаты бұ жүдекатта плюс. Қол версе, Нью-Йоркта плюслар етарлі че. Ассаламу алейкем, құрбатты достар, Мистер Атабек ТВ каналыға ва Нью-Йорка хұш келіпсіздер. Айнан Нью-Йоркта өз вақытты дүнияны ең машғур адамлары туғылген еді. Дональд Трамп, Тупак Шакур, Барбара Стрейзенд, Дженнифер Лопес, Сильвестр Сталлоне, хамасы шверді туғылген. Ва кинодегі Нью-Йоркны сіз шверді көрішіңіз мүмкін. Көріп тұрған елерде бұл Empire State Building, Chrysler Building, Trump Tower, хамма ең машғур биналар айнан шверді жәлешкен. Хош, Нью-Йоркта қанақа асаси 7-ті плюслар бар. Айтканча, ұшбу видеоны агарды сіздер ағырайшы көрсейлер, ұшбу 7-ті плюстен ташқары мен сіздерге шынын сән етіп отаман ке, шақсан өзімге нымы үшін Нью-Йорк жүдді ем яқады. Ва Нью-Йоркли болу үшін қанақа қайдаларге амал қылыш керек. Бұларды қамасыны ұшбу видеоны ағырды тамаша қылышы ремкін. Демек, бүгінгі видеомызны мавзусы Нью-Йоркны ең асаси 7-ті плюслары. Лайкны қазырдан басып қоямыз ва ұшбу видеоны біргелікті. Тамаша қылышыны баштаймыз. Нью-Йорк бұ имконетлер шақыры. Айнан шу ерді бұтын дүнияны ең кәтті компанияларының штаб-квартиралар жөлешкен. Pfizer, IBM, Golden Sachs, Verizon. Қол версе, дүнияны молеви пойтақты қам айнан шу ерді қысапыланды, чүнкі айнан бұ ерді Wall Street көчесі жөлешкен. Мана шүнде фактларды ойлеген пайтты, хайалге шүнде фікір келеді. Бұтын дүнияның пүллары шу ерді. Бұдегені бұ ерді беймалал. Иш топып, ояққа тұрса болады ва жүдейім зор карьера қылса болады. Ва бұ бізнің ең бірінші плюсіміз. Нью-Йоркта ең зор транспорт инфраструктурасы яратылген. Бұ ерді то метродан баштап, паромлегіче, такси, автобус, хаттаки фуникулерлер қам бар. Ва елкері дейерлі қымат емес, чүнкі мен шу күнгі чем 52-ті давлетті болып, 5-ті давлетті ешеген босам, ең арзан. Проездойлы айнан шу ерді. Мана шынды метро картын сату аласыз, ва Нью-Йоркті бір ойге. Барча транспорт вастелерге бұ картаны ішет шығы мүмкін, ұның арқы 127 доллар. Айткенче, Өзбекистандан ташқары, сіз істіқамат қылияткен шахарды. Мана шынды бір ойлі проездой қанчы тұрады? Илтимас нарқтан воланы, ва айнан қайсы шахардалігіні ұшбу видеонтагіде коментарий тарзда қалдырын. Мен үшін бұ жүдейім қызы болады, манымша нафақат мен үшін, бәлкен барча абуначылар үшін. Демек, Нью-Йоркнің ең зор транспорт инфраструктурасы бұ бізнің бүгінге екінші плюсіміз. Өзбек диаспорасы бұдын дүния бойынша қайсы давлатты ең кәтті? Албатты бұ Россияда. Екінші орында есі Америка қошмышетлерді. Пандемиядан алдын Нью-Йоркта ең көп өзбекистанлықлардың диаспорасы болған еді. Афсус ке, пандемия сабаплі, біз ватандашарымыз башқа штатларға көшіп кетішті, ва Нью-Йорк екінші орынға түшті. Хазірді бірінші орында бұ Пенсильвания штаты. Лекін екінші орында мана біз тұрген Нью-Йорк. Нью-Йоркны плюслардан бір үшінден ібарат ке, бұ ерді біздің жүдейем көтті хамжемиятымыз бар.
Agar da Nyu-Yorkda yashasangiz va bizning milliy taomlarimizni sog'ingan bo'lsangiz, bu umuman muammo emas. Har qadamda bizni milliy taomlar restoranini uchratishingiz mumkin. Hattoki bitta ko'chada Avenue Yuda Bruklinda 3 restoran shundoqqina demak, bir-biriga juda yaqin bo'lgan distansiyada joylashgan. Agarda bitta restoranga kirdingiz va sizga u yerdagi osh yoqmagan bo'lsa, shunday Ozoda Nursaidovani ashulasini aytib, ya'ni sen bo'lmasang boshqasi deb qo'shni restoranga kirib, o'sha yerda bemalol o'zingiz xohlagan ovqatni yeyishingiz mumkin. Ya'ni Nyu-Yorkda o'zbek diasporasini nihoyatda kattaligi va bu yerda o'zbek ofislari, o'zbek vrachlari, yuristlari borligi bu bizning bugungi 3-chi plyusimiz. Nyu-York bu xilma-xilliklar va haqiqiy kamtarlikni shahri. Xilma-xillik deganda aynan shu yerda yashagan paytingizda maktabda siz geografiya fandan juda ham zo'r o'qigan bo'lishingizga qaramasdan xuddi menga o'xshab, bu yerda shunaqa davlatlar fuqarosini uchratishingiz mumkinki, bunday davlatlarni nomlarini hech qachon bundan oldin eshitmagansiz. Va barcha madaniyatlar hamda millatlar vakillari nihoyatda do'stona yashashadi. Huquqni muhofaza qilish organlari tomonidan Nyu-Yorkda eng katta e'tibor beriladigan masala bu irqchilikka, millatchilikka yo'l qo'ymaslik. Bundan bir necha yil oldin Manhattandan shu yerda Nyu-Yorkda bizning vatandoshimiz terakt sodir etgan paytda barcha o'zbeklar yashaydigan rayonlarda, Bruklinda shunday devorlarda yozuv qoldirilgan edi. Uzbeks go home, ya'ni o'zbeklar uylarga qaytib boringlar. Bu narsani politsiya tergov qiladi va albatta jinoyatchilarni topgan holda, bu Sovet ittifoqini respublikalardan biri edi, nomini etika nuqtai nazaridan aytmayman, chunki yomon millatni o'zi yo'q, lekin yomon odamlar yetarlicha. Demak, o'sha odamlarni topishdi, ularni tergov qilishdi, butun tergov jarayonini televideniyaning barcha kanallarida ko'rsatishdi va sudda demak, prokuror aytdiki, o'zi bu jinoyatchilikka demak 7 yil qamoq va men 7 yil qamoq so'rayman deganda sudya aytdiki, bular mana shu millatchilikni bizning shaharimizda ko'rsatganlari uchun men o'zimdan ya'ni 3 yil qo'shib beraman deb ularga har biriga 10 yillik qamoq muddati berildi. Va sudyaning oxirgi gapi shunday bo'ldiki, balkim siz tug'ilib o'sgan yurtda irqchilik va millatchilikka bemalol yo'l qo'yilar. Faqat bu yerda emas, Nyu-Yorkda emas. Demak, nima uchun Nyu-York bu haqiqiy kamtarlik shahri? Chunki bu yerda 8,5 million aholining ichida har 20-chi odam bu millioner. Va bu odamni millionerligini siz hech qachon bila olmaysiz. Chunki odatda bunday boyvachcha odamlar oddiy jinsida va umuman leybli hamda brendi yo'q oq futbolkada yurishadi. Ularning qo'li hamisha ko'ksida. Madaniyat va sizga nisbatan bo'lgan hurmat eng yuqori darajada. Demak, Nyu-York shahri bu xilma-xilliklar yurti. Bu yerda hech qachon irqchilik va millatchilikka yo'l qo'ymasligi va haqiqiy kamtarlik shahri ekanligi bizning bugunga 4-chi plyusimiz. Keyingi plyusimiz bu Nyu-York o'qish nuqtai nazaridan eng qulay joylardan biri. Bu yerga endi ko'chib kelgan immigrantlar uchun ayniqsa maktablarda bitta zo'r imkoniyat bor. Nyu-York shahrida 100 mingdan ortiq maktab o'quvchilari maktablarda o'z ona tilida dars o'tishadi, ingliz tilidan tashqari. Hattoki o'zbek tilida ham Nyu-Yorkning ba'zi bir maktablarida dars o'tiladi. Oxirgi 2020 yilda bunday boshqa tilda dars, o'zini ona tilida dars o'tayotgan maktab bolalarining soni 150 mingdan oshdi. Ba'zi bir shtatlarda, ya'ni Kaliforniya, Arizonada boshqa tillarda dars o'tilishi qat'iyan man etiladi, lekin faqat Nyu-Yorkda emas. Qolaversa, aynan Nyu-Yorkda barcha talabalarni, dunyo bo'yicha barcha talabalarni orzulardagi bo'lgan universitetlar joylashgan. Columbia universiteti, Nyu-York universiteti va albatta Rockefeller universiteti. U yerda grant tizimlari yo'lga qo'yilgan va butun dunyodan eng iqtidorli yoshlarni aynan o'sha yerga ular jalb qilishga harakat qilishadi va o'qishlarini to'lgan holda barcha sharoitlarni yaratishadi. Demak, Nyu-York o'qish uchun eng zo'r shaharlardan biri. Bu bizning bugungi 5-chi plyusimiz. Butun Amerikani 50 ta shtatining ichida aynan Nyu-Yorkda eng baland oylik
Bu yerda eng minimal to'lanadigan oylik 1 soatga 15 dollar. Demak, siz hattoki idish tovoq yuvadigan bo'lsangiz, birorta restoranda sizga albatta soatiga 15 dollar to'lanadi. Va aynan shunisi bilan Nyu-York nihoyatda qulay va bu Nyu-Yorkni eng katta pluslardan biri. Demak, Nyu-Yorkdagi eng baland oylik bu bizning bugunga 6-chi plusimiz. Har qanday shaharda yashayotgan paytingizda, albatta bu shaharda qanchalik jinoyatchilik kam yoki ko'pligiga qarashingiz kerak. Va bu tomonlama Nyu-York nihoyatda qulay. Albatta, ilgari Nyu-Yorkda bandalar juda ham ko'p edi, lekin bu jinoyatchilikni yo'q qilishda bu yerda shunaqa bir hokim bo'lgan, hozirda Donald Trampning shaxsiy yuristi, bu Rudy Giuliani. Shu odam hokim bo'lgan paytda jinoyatchilikni umuman yo'q qilgan edi. Va keyinchalik Michael Bloomberg, millioner hokim bo'lganda, bu yerda deyarli umuman jinoyatchilik yo'q bo'lgan edi. O'z vaqtida Bill Clinton o'zini shtab-kvartirasini aynan Nyu-Yorkning eng xavfli rayoni Garlemida ochganda, bu Nyu-York jinoyatchiligini qabriga eng oxirgi qoqilgan miq edi. Demak, Nyu-Yorkni agarda boshqa shaharlar bilan, ya'ni Miami va Chicagolar bilan agarda tenglashtiradigan bo'lsak, bu yerda jinoyatchilik nihoyatda kam. Demak, jinoyatchilikning kamligi va Nyu-Yorkni xavfsizligi bu bizning bugungi oxirgi 7-chi plusimiz. 1935-yilda Sovet Ittifoqining eng ko'zga ko'ringan ikkita yozuvchisi Ilf va Petrov shu yerga Nyu-Yorkka kelishganda Amerika Qo'shma Shtatlari haqidagi kitoblarida aynan Nyu-Yorkka tegishli bo'lgan bobida shunday yozishgandi. Nyu-Yorkka kirib kelayotgan paytimizda bizda shunday fikr bo'lganki, biz bu ko'chalarda bemalol sayr qilib aylanib yuramiz. Lekin qattiq adashgan ekanmiz, chunki Nyu-Yorkda odamlar hech qachon sekin yurishmas ekan. Ular hammasi yugurib yurishar ekan. Biz ularni ichiga kirgan paytimizda biz ham ular bilan birgalikda yugurishni boshladik. O'sha paytdan o'zimizni to'xtata olmaymiz. Aynan Nyu-York bu hamisha harakatlar yurtdi. Bu yerda hamisha odam harakati bo'lish kerak va to'xtab qolmaslik kerak. Shuning uchun ham men Nyu-Yorkni sevaman. Bu yerdagi energetika, ya'ni intilganga toliyor. Qolaversa, harakatda baraka aynan shu yerda. Nyu-Yorkni bu eng asosiy shiorlardan biri desa bo'ladi. Shuning uchun men bu shaharni juda ham hurmat qilaman va yaxshi ko'raman. Aytgancha sizlarga aytmoqchi edim, videoni boshda aytib o'tganimdek, Nyu-Yorklik bo'lish uchun qanaqa qoidalarga amal qilish kerak. Avvalambor, siz ochiq ko'ngil bo'lishingiz kerak. Keyin siz hech qachon hech kimga baho bermasligingiz kerak. Hech qachon g'iybat qilmasligingiz kerak. Samimiy odam bo'lishingiz kerak va hamisha tabassum bilan harakatga va o'zingizni ustingizda ishlashga harakat qilsangiz, demak, siz albatta Nyu-Yorklik bo'lasiz. Hurmatli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Agarda mana shu video 10 mingta like olsa, demak Nyu-Yorkni 7 ta minusi haqidagi maxsus videoni sizlarga tayyorlab berishga harakat qilaman. Demak, bizda eslatib o'taman, yangi 2 ta kanal bor. Mr. Otabek Interview, u yerdagi eng eksklyuziv suhbatlarni tomosha qilishingiz mumkin va Mr. Otabek Times, u yerda ijodimning ilk namunalarini ham ko'rishingiz mumkin. Va bizni asosiy kanalga agarda obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, hozircha bu narsa bepul. Demak, ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'shani shundoqqina bosib qo'ysanglar, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysanglar, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham turdim? Mr. Otabek TV kanalida va Nyu-Yorkda ko'rishganda, ko'rishguncha.